Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana biz viloyati Yurshan degan joyga keldik. Musofir buyurgan bir akamiz onajonining tug'ilgan kuni ekan. Hozir chiroyli qilib bir tabriklab chiqamiz. Namangandan bittani to'plar zakaz qilindi, ko'rishinglar mumkin. Mana ajoyib. Va onajon sizdan Makkatulloh qarzim bor degan kuylari bor. Sizlar davom etinglar, hozir tabriklab. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qurbonovlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Musofir degan akamiz shunaqangi ajoyib islomiy sovg'alar hamda tortlarni buyurtma qildi. Buni qabul qildik. Siz uchun Namangandan keldi opa. Siz uchun Namangandan ajoyibdan savob qildik. Inshaalloh har safarlariga ham jo'natishni niyat qilgan. Xohlasa mana bu onajon sizdan Makkatulloh qarzim bor degan gullarni ham qabul qiladi. Xohlasa biz musofirda yurib qiynalib sizga shu sovg'alarni jo'natdi. Inshaalloh Makkatullohlarga ham jo'natishdi. Tog'amizga ham qo'shib jo'natgan bu ichida. Tog'amizga ham bor buni. Ichini ochib ko'rsatdingiz. Qutularimizning ustida davlatim otam hamda jannatim onam yozuvlari tushirilgan. Mana bismillah, buni ichida mana Qur'oni Karim tajvidli Qur'oni Karim mana onajon mana. Alloh razı olsun. Rahmat. Va buni ichida mana otajonimizga Qur'oni Karim mashhur qildilar. Otasi yo'qmi? Kesa berib qo'yasiz. Kesa o'zingiz berib qo'yasizlar. Ro'mollari ham bor, bog'lab tushganda. Zamda. Otasiga do'qsi ham bor buni deb qo'yasizlar. Birinchi darajada mana hali joy namozlari bor, 5 vaqt namoz o'qib yurganda inshaalloh duo qilasizlar. Yoshlarni ko'rib yuring. Akam ikkovingga ekan, qo'shoqlar, hojilarga borgin iloyim. Endi akamizni ham chiroyli duo qilib qo'yish yaxshi niyatdasiz. Allohim, farzandlarimiz tanjonlari salomat bo'lsin, umrlari uzoq, rizqlari ulug' bo'lsin. Allohga ibodatli ota-onasi ibodatlari bo'lsin. Qayerda bo'lsa ham Alloh panohida bo'lsin. Ota-onasini shunchalar hurmat qilib, shu narsalarni jo'natibdi, bolamiz ham tanjonlari salomat bo'lsin. Farzand, farzand serdavlat bo'lsin. Allohim, sahiy boylardan bo'lsin. Oilasi bilan qo'shasari Allohim shu niyatlar qilgan ekan ota-onasini haj amallariga borib, baytullohlarni kuchib, zamzam suvlaridan to'yib-to'yib ichib, Allohga o'ziga ibodatda bo'lib kelishligini Alloh nasib bo'lsin. Qayerda bo'lsa ham ish qilib, Allohni panohida bo'lsin. Ota-onasiga bir sarflagan bo'lsa, Allohim umrlarini minglab to'ldirib qo'ysin parvardigoriga. Shularga ham tanjonlaringlar sog' bo'lsin. Shu farzandimizni niyatlarini amalga oshiraman deb o'sha joylardan shu yerlargacha kelibsizlar. Allohim shuncha yo'l bosib kelibsizlar, tanjonlaringlar salomat bo'lsin. Tuproq osiyalar oltin bo'lsin, oltin boshinglar omon bo'lsin. Bolam obro'yiga ega bo'lib, martabalar baland bo'lsin. Buni buyog'iga ham hammani mana shunaqa hojatini chiqarib, ota-onalarimizni Ya rahmat berishlik Alloh nasib qilsin. Martabalar baland bo'lsin. Qalbingizda, vatanlarda, dillarda nima ikki niyatlaringiz bo'lsa, Alloh ham niyatlaringizga yetkizsin. Sizlar ham shu farzandimiz niyat qilgandek, sizlar ham ota-onalarni haj amallariga olib borishlikka Alloh qodir qilsin. Nima ikki talab maqsadingiz bo'lsa, Alloh niyatlaringizga yetkizsin. Shu o'rtamizni ham shu fursatdan foydalanib, umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari ulug' bo'lsin.
yüzlerge kirsin. Eken bilen koşa karı, bahtli, salavetli bulur. Yüzge kirgen izleyen şuna karşı borularınız, maşlaka soğukalar olup kesin. Yüzge kirgen izleyen maşlaka kotarlarımızdan hata bulmazsan, dua cöy bulup oturuşu Allah. Hemenizge nasip kısın. Allah'ım parverdigara, özünge amanat kıldık farzatlarımız. Bimizde, tilimizde nima ikki maqsadlarimiz bo'lsa Allohim maqsadlarimizga yetkizgin. Akamni ham tanjallari sog' bo'lsin. Hamisha baxtingga tinch bo'lsin. Qo'sha qariylar ilohiy. Yuzga kirib, yuzda ham bir-birlaridan yetalashib yurishlikni Alloh nasib qilsin. Allohim o'quvchilarimizni ham joylarini jannatlardan qilsin Parvardigoriga. Allah'tan mahtirini bağlı zeyvalı kâzi ve cemil mu'minne ve mu'minne ve mu'minne ve mu'minne Allah'tan takabbel dinle inneke antas kamil alim Allah'tan parver diyorigen barçamızı hayırlı ve barakatli ömür pekin özüyle rahmet kalin de layık koydun amin bu şeyle resim yok koyma değil mi? Bunlar arı bana Allah'ım senden razı olsun ömrün uzağı ısrın kulu olsun amin Ailemden hamisha bir toyun, koşa koşa farzatlar görgen, şu hanadanda toylar kılerek olam. Kesemem Allah'a ahıyor görüp, kevayın dağrımda kutup kutup seni kucağlam, Allah'ım dağrımda basın. Allah hamisha özünge amanat kıldım, özünü panahinde sahlasın, bolam rahmet. Senden binden bin razımam bolam, min min rahmet senge. Kın toyun soğumasın. Endi rasmga olib beraman, turinglar.